Istalgan korxonani foydasini oshirishni ikkita asosiy uslubi bor. Yoki mahsulot o'sha korxona berayotgan mahsulot yoki xizmatni qimmatroq sotib, yoki ikkinchi yo'li narxni o'zgartirmasdan, o'sha xizmat yoki mahsulotning narxini o'zgartirmasdan turib ko'proq sotish uslubi bor. Yoki arzon, ya'ni arzon deb ham bo'lmaydi bu yerda. Bozor bilan bir xil holatda ko'proq sotish uslubi bor bu yerda, ya'ni o'sha ikkita uslub. Lekin ana shuni ichida yashirin bitta foydani oshirish uslubi bor. Ya'ni biz hozir bu haqida to'xtalmaymiz. Balki prezentatsiyam davomida aytib o'tarman. Men sizga bir chiroyli prezentatsiya tayyorladim. Ma'qul kelsa albatta like bosib, kommentda izohlarda yozasiz. Xullas, korxonani foydasini oshirishda o'sha yuqorida aytgan ikkita uslubdan tashqari bitta yashirin zo'r uslub bor. Bu xodimni samaradorligini boshqarish. Mana shu yerda so'z o'yiniga e'tibor bering. Xodimni o'zini boshqarish emas, xodimni samaradorligini boshqarish. Nima degani bu? Bu yerda birinchi muammodan kelib chiqaylik. Ko'pchilik men xodimni boshqarsam zo'r bo'ladi va xodimni boshqarganim uchun u menga zo'r ishlab beradi, men berayotgan maoshga yarasha ishlab beradi deb o'ylaydi. Va prezentatsiyada ham bu haqida ko'p to'xtalganman. Iloji boricha chuqurroq to'xtalishga harakat qilganman. Ya'ni bu xato, ya'ni xodimni boshqarish deb balki termin xatodir. Yoki termin to'g'ridir aytilayotgan so'z, lekin aslida uning tagidagi ma'no xodimni samarador ishini boshqarish kerak. Xodimni o'zini boshqara olmaymiz, chunki uni o'zini oilasi bor, uni o'zini hayoti bor. Kimnidir boshqarish yoki kimnidir o'zgartirish emas, uni qilayotgan ishini o'zgartirish, qilayotgan ishiga bo'lgan mehrni oshirish muhimroq hisoblanadi. Ya'ni bugungi videodan maqsad boyagi ikkita yuqorida aytgan ko'proq sotuv yoki qimmat sotuvdan tashqari nima qilsangizki ya'ni xodim orqali foydani oshirish mumkinligi haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha ko'ring, sizga juda kuchli, foydali ma'lumot bo'ladi degan umiddaman. Demak, bizda muammo xodimlar orqali ish samaradorligini oshirish. Bu prezentatsiyada ham ko'rsatilgan. Endi buni qanday qilamiz va uni qanday qilishdan oldin ko'pchilik qiladigan xatoni aytib o'tay. Ko'pchilik qiladigan xato xodim necha soat ishlashini o'lchash. Ya'ni xodim nechida keldi, nechida chiqdi, qancha soat ishladi. Lekin bu aslida noto'g'ri. Ya'ni hozir ko'rib chiqamiz. Buning uchun nimalar qilishadi bizda korxonalar? Tabiiyki Face ID, turniket qurilmalarini o'rnatishadi. Lekin bu qanchalik samara beradi? Xo'p, xodim kirdi yoki o'z vaqtida kirib, o'z vaqtida chiqdi. Tushlikda bilmadim qayergadir tushlik qildi va hokazo. Demak, ish samaradorligi oshdimi shunda? Shu yerda lekin degan so'z o'yinini qilishimiz mumkin bo'ladi. Endi bu yerda ikkita asosiy xatoni yozdim. Aslida bu yerda muammo ko'p. Aynan turniket qo'yganda yoki Face ID orqali boshqarganda. Va bu yerda bitta narsani aytib o'tay. Men turniket yoki shu Face ID qurilmalarini sotuviga chek qo'yish niyatim yo'q. Ularni savdosini baribir bitta meni gapim bilan o'zgarib qolmaydi. Lekin xodimni samaradorligini boshqarishga bu aslida salbiy ta'sir ko'rsatishini men isbotlab bermoqchiman. Birinchi bu yerdagi muammo turniket xodimni keldi-ketdi holatini hisoblaydi xolos. Ya'ni soat nechida keldi, soat nechida ketdi, necha soat ishladi va hokazo. Ya'ni u keldimi, xo'p keldi, ketdimi, xo'p ketdi. Oqshom bilan qolib ketmadi misol uchun. Xo'p, oqshom bilan qolib ketsa overtime, ya'ni ortiqcha ishladi va ortiqcha ishiga yarasha pul olish kerak. Kerakmi, kerak emasmi degan savol bu yerda yuzaga kelib chiqadi. Aynan turniket holatida, lekin u kelgani bilan u ishladimi aslida? Qo'pol qilib aytganda u bilmadim, bir
joyda uxlamadimi, bir joyga borib masalan boshliqni ko'ziga ko'rindi, bo'ldi emasmikan, uni boshqa ishlar qilmadimikan degan savol. Ya'ni aynan o'zini ishini qildimi va hokazo. Ya'ni o'zi maqsad mana shu turniket yoki Face ID ni qo'yishdan maqsad HR larga yordam berish aslida. Lekin HR bu bilan aslida oylik beradi, ya'ni maosh buncha berishimiz kerak deb aytadi, lekin aslida bu xato. Ya'ni u ishini qilmasdan ham oylik olayotgan bo'lishi mumkin. Ikkinchisi, turniket xodimni samarali ishlashini ta'minlamaydi. Xo'p, aytaylik, turniket qo'yildi, u ishini qilyapti deylik. Mayli, masalan, uxlagani yo'q, tushlik paytlari yo obed paytida yoki bironta boshqa ishni qilmadi, faqat o'zini ishini qilyapti degan taqdirimizda ham, xo'p, u turniket qo'yilganini hisobiga bo'ldi, endi men zo'r ishlayman deb o'z ishini zo'r qiladimi? Bunga kim kafolat beradi va turniket bunga kafolat bera oladimi yoki Face ID qurilmalari? Menimcha kafolat bermaydi. Ya'ni bitta zo'r statistikani o'qib qoldim bu mavzuga tayyorlanish davomida. Taxminan 67% ko'rsatkichda turniket qo'yilgan korxonalar, endi boshqa mana shu men aytmoqchi bo'lgan instrumentlarni qo'ymasdan faqat xodimni turniket orqali boshqaradiganlar 67% ehtimollik bilan ish samarasi tushib ketar ekan. Zo'r bo'lmas ekan, qaytaga tushib ketar ekan. Va keyin o'sha korxona boshlig'i yoki egalari hayron qolishadi, nimaga bizda samarali ish bo'lmayapti deb. Bu nimaga samarali ish bo'lmayapti? Chunki xodimni emas, uning samarali ishini boshqarish kerak. Ya'ni boya aytganimdek, xodimni samarali ishini boshqarish kerak. U samarali ishlashini ta'minlab berish kerak, qo'pol qilib aytganda. Lekin bizda harakat qilamizki, ko'p korxonalar, tan olaylik, ko'p tadbirkorlarimiz xohlaydi emas, boshqarishga harakat qilishadi xodimni samarali ishini emas. Xo'p, buni qanday amalga oshirish mumkin? Ya'ni qanday qilib xodimni samarali ishini boshqarish mumkin? Quyida ko'rsatib qo'yilgan yechim konveyer instrumenti. Bu instrumentlar ko'p, lekin eng samaralisi bu konveyer instrumenti deb o'yladim. Men buni qayerdan oldim? 2015-yildan beri men turli xil bizneslarni ko'rib kelyapman. O'zim biznesmen bo'lmaganman 2015-yildan beri, yashiradigan joyi yo'q. Lekin 2015-yildan beri korxonalarni, aynan O'zbekistondagi korxonalarni ko'rib kelyapman. Va ularda mana shu xatolarni ko'rib, konveyer instrumenti unga yechim sifatida bor ekanligini ham ko'rib kelyapman. Bu qanday instrument? Aytaylik, mana bitta xodim ikkinchi xodimga o'zi qilgan ishini sotadi. Ya'ni o'sha korxona ichida u o'zi qilgan ishini sotadi. Ikkinchi xodim undan sotgandan keyin uni ustiga o'zini foizini deymizmi, o'zini qilgan mehnatini narxini qo'yib, uchinchi xodimga sotadi. Uchinchisi to'rtinchisiga, to'rtinchisi beshinchisiga va hokazo. Ya'ni bo'limlarni miqyosida oladigan bo'lsak, misol uchun marketing bo'limi lead keldi, lead olib kelib berdi. Leadni endi o'rtada ko'pincha bizni korxonalarda ko'pincha marketing va sotuv to'g'ridan-to'g'ri o'tib ketadi, lekin o'rtada o'sha leadni tekshiradigan lead checker deyiladi. Lead checker bo'lish kerak. Ya'ni leadni tekshirib olib, uni sotib olish kerak o'sha marketologdan. Masalan, marketolog aytish mumkin yoki SMM mutaxassisi yoki targetolog aytish mumkin. Men 100 ta qual lead, ya'ni qual lead degani iliq, issiq klient men olib keldim senga deyish mumkin sotuv bo'limiga. Lekin o'rtada mana shu lead checker to'xta deydida, senda ular tekshiradi nechtasi qual lead ekanligini. Uni instrumentlar ko'p, ya'ni qanday tekshirish uslublari. Agar qiziq bo'lsa, kommentariyada yozsangiz, o'sha qanday tekshirish yo'lini ham ko'rsatib beraman keyingi videolarda. Xullas, u tekshiradi kelayotgan leadni haqiqatda iliqmi va necha foiz iliq ekanligini tekshirib,
misol uchun 80% dan yuqorisi iliqmi, o'sha 80% ni oladi. Ya'ni 80% deydigan bo'lsak, 100 ta liddan 80 tasiga pul to'laydi bu. Lead checker. Pul to'laydi degani, ya'ni oxirida keladigan o'sha sotuvdan keladigan, klientdan keladigan pulni mana shu qismi bunga tegishli bo'ladi. Ya'ni qaysidir qismi. Buni matematikasi bor, buni sistema qilib, tizim qilib, dasturda qo'yib qo'yilsa bo'ladi. Endi lead checker tekshirdimi? Endi u yana ustiga ozgina o'zini xizmatini qo'shib, ya'ni tekshirganni xizmatini qo'shadi-da, o'zini xizmatini qo'shib, sotuvchiga, o'sha sotuv bo'limidagi sotuvchiga yoki bilmayman, operator va hokazo, yoki sotuv menejeriga uni sotadi ustiga qo'shib. Va u endi pulni sanab oladi. Oxirida, ya'ni pulni sotuvchi olish kerak endi. Oxirida pul oladigan jarayonda bu sotuvchi o'sha pulni o'sha puldan tabiiyki mana bular misol uchun oxirida mana lead checkerdan kelayotgan lead har bir leadning narxi 1000 so'm bo'lsin deylik, shartli ravishda, va ustiga yana 1000 so'm qo'shib 2000 qilib sotadi. Ya'ni o'zini mehnatini yana 1000 so'm qo'shib ustiga sotadi. Va bu 1000 so'm qo'yib sotilganini hisobiga endi 2000 so'm pul kelyapti. Va o'sha 2000 so'm pulni ichida endi korxona egasining ham foydasi bo'ladi. Va hokazo. Mana shunday qilib, bu yerda bitta zo'r, agar kimdir tushungan bo'lsa, oxirgi natijada, mana natija ko'rsatib qo'yilgan. Oxirgi natijada barcha xarajatlar, barcha chiqimlar, hatto kirimlar ham ko'rib boriladi, ko'rinib turadi va agar mana samarali ishlash deyapmiz-ku, agar xodim yaxshi xodim bo'lmasa, misol uchun aytaylik, sotuvchi yaxshi emasmi? Bunga chiday olmaydi. Sotuvchi yaxshi emasmi? Bu holatga chiday olmaydi-da, chiqib ketadi. O'rniga boshqasi keladi. Endi bu yerda o'rniga boshqasi tezda kelmaydi-ku degan savol ham bo'lishi mumkin. Bu aslida boshqa mavzu. Endi bunga ham yechim sifatida siz sotuvga o'rniga o'rin, bu yerda очередь deydi, qo'pol qilib aytganda, ruscha tilda aytganda, navbat qo'yib qo'yishingiz kerak. Ya'ni hatto sizning xodimlaringiz orqama-orqa bir-birini o'rnini bosadigan darajada bu yerda zaxirada turishi kerak. Keling bitta amaliy yechim ko'raylik. Endi ishlab chiqarish bo'yicha bitta shu konveyer uslubini ko'rib chiqaylik. Mana misol uchun xomashyoni qabul qiluvchi sklad bo'limi, sklad yoki ishlab chiqarishdan qabul qiladi yoki bo'lmasa xomashyo bo'ladigan bo'lsa, mana yuqorida strelka qo'yganman. Sotib oluvchi, ya'ni procurement yoki sotib olish bo'limidan qabul qilyapti. Sotib olish bo'limidan qabul qilganda, masalan, xomashyo 1000 so'mga keldi. Yana o'sha gap 1000 so'mga keldida, endi u saqlagani uchun xomashyoni yaxshi holatda o'zini skladida o'g'irliklarsiz saqlagani uchun keyingi bo'limga, ya'ni misol uchun ishlab chiqarish bo'limiga o'tkazadi. Ishlab chiqarish bo'limiga qandaydir mana bu qismga qandaydir ustiga ustama qo'shib, ya'ni o'zini xizmatini qo'shib sotadi. U ishlab chiqarish bo'limidagi inson, ishlab chiqaruvchi, ya'ni o'sha korxonaning ichidagi ishlab chiqarish bo'limi egasi, karton zavod misolida qog'ozni qabul qildi, xomashyo qog'oz qabul qildi. Mana kartonning o'zi rasm ko'rsatib qo'yilgan. Xomashyoni qabul qildi. U xomashyoni ishlab chiqarish bo'limiga matalka deyiladi. Ishlab chiqarish jarayonini ko'rganim uchun aytyapman. Matalka bo'limiga beriladi. Va matalka bo'limi uni qabul qilgandan so'ng iloji boricha kamroq nima bilan, kamroq ortiqcha chiqindilarsiz ishlatish kerak. Ya'ni bu uchun albatta apparat soz bo'lish kerak. Bu degani apparatni ham tekshiradigan odamni mas'uliyati. Bu kishi apparatni, o'sha qurilmani yoki stanokni ta'minlash kerak, ishlab turishini. Va u ishlab turgani hisobiga va u apparat ishlab
turishi buni foydasiga bo'lgani uchun, o'sha metalkada ishlayotgan ishchini foydasiga bo'lgani uchun u iloji boricha apparat buzilmasligiga, stanok buzilmasligiga harakat qiladi va keyin o'zi ishlab chiqarib, ya'ni rulon urab, metalka qilib, ya'ni o'sha oddiy qog'ozni metalkaga aylantirib, yumaloqlab kesuv bo'limiga yoki o'sha kesuv va upakovka bo'limiga o'tkazadi. Va hokazo. O'sha upakovka bo'limidagi ham o'zining mas'uliyatlarini o'sha standartga ko'ra yozib olinadi. Standartlarga ko'ra yozib olingan ishiga ko'ra bajaradi, o'zining mas'uliyatlarini, vazifalarini, mas'uliyatlarini amalga oshiradi-da, keyingi bo'limga o'tkazadi. Va oxirida mana sotuvchiga beriladi va sotuv jarayonini, ya'ni kelishuv sifatida ko'rsatilgan bu yerda prezentatsiyada. Va bu yerda sotuv jarayonidan oldin aslida uni tekshirish degan narsa bo'lishi kerak edi boshqa tizimdagi ishlarda, lekin bu yerda tekshirish bo'lmaydi, chunki agar muammo bo'lsa qabul qilmaydi. Masalan, mana shu orqadagi jarayonlarda tayyor mahsulot olishgacha qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, tayyor mahsulotni misol uchun upakovka qilyapti o'sha karton zavodda, bumaga yoki qanaqadir salfetka ishlab chiqarilyapti. Oxirida qabul qilishda tayyor mahsulotni qabul qiladigan sklad uni qabul qilmaydi. Nimaga? Chunki u o'zi OTK, ya'ni texnik kontrol bo'limi ham bo'lib qoladi. Ya'ni har bir inson o'sha yerda o'zini qabul qilayotgan narsasiga javob beradi. Agar qabul qildi va u yerda muammo bo'lsa, uni o'zi javob beradi o'sha qabul qilganiga. Lekin qabul qilmayman desa, narigi odam yoki qaytadan ishlab chiqarib berish kerak o'sha mahsulotni, yoki maoshidan afsuski ayrilishi kerak. Va bu yomon tizim-ku deb ko'pchilik o'ylashi mumkin, lekin aslida eng zo'r tizim. Nimaga eng zo'r va nima uchun yomon? Eng zo'rligi tomoni, xodim mas'uliyatni bo'yniga oldimi? Men demak, qanchalar sifatli mahsulot ishlab chiqarsam, qanchalar yaxshi va qanchalar tez, mana eng muhimi ham shu yerda, qanchalar tez standartga ko'ra, mana tez degani o'sha standartda belgilangan holatda bo'ladi va standartga ko'ra ishlab chiqarsam, men demak ko'proq maosh olar ekanman degan tizimni ichida o'zi biladi u. Va bu albatta o'rgatilish kerak shunaqa tizimga ishlashini. Va hokazo. Kim qabul qilsa, yomon tomoni o'sha qabul qilayotganda kim qabul qilib yubordi, misol uchun kimdir qabul qilsa, demak uni bo'yniga tushadi. Undan avvalgi odamga emas. Bu afsuski shunaqa. Chunki bu tizim zo'r ishlashi uchun 1-2 marta shunaqa muammolar bo'lish kerak boshida. Bu tabiiy. Hech narsa, masalan, yangi apparatura yoki uskunani olib kelganingizdan ham birdaniga ishlab ketmaydi. U qizib olish kerak, o'zini yo'liga tushib olish kerak. Bu ham bir konveyer tizimi, bu ham ishga tushib, yo'lga tushib olguncha muammolarni, bir-ikkita muammolar bo'ladi baribir. Va ular o'sha muammolarga boshida chiday olish kerak. Tolerantness bo'lish kerak, ya'ni sabrli bo'lib, boshida. Keyinchalik o'sha konveyer tizimi yo'lga tushgandan keyin hamma xursand bo'ladi, ishonavering. Ya'ni hamma xodim zo'r ishlaydi. Hatto sotuv bo'limi ham, boya aytgandek, sotuv bo'limi ham masalan menga noto'g'ri lead berdi deya olmaydi. Menga o'zimizni klientni bermadi deya olmaydi. Yoki marketolog men zo'r klient berdim, zo'r mijoz yoki zo'r lead berdim deya olmaydi. Chunki u tekshiriladi. Sen bergan leadning 50% yaxshi lead emas ekan deb o'sha lead chekka qaytarib olish mumkin. Va hokazo. Har biri bir-birini mas'uliyatini, har birining o'zining mas'uliyati bor, har biri bir-biridan har bir ishchi, xodim bir-birini to'ldirib turadi. Ya'ni uni ishini bu qabul qilib, undan sotib oladi. Sotib olgani uchun unda mas'uliyat bo'ladi. Va mana oxirida sotuv jarayoni bo'ldi. Korxona egasiga ham matematik hisoblarga ko'ra o'sha aytganimdek programmalar qo'ysa bo'ladi. U bir korxonaga qo'yganmiz, uni muammosi yo'q, qo'yib berishni shunchaki standart bilan qo'yib berilgan. Aynan karton zavodga qo'yganmiz. Mana shu jarayonda sotuv amalga oshgandan keyin mijoz
oxirida korxona egasini tekshiradi. Ya'ni bu avtomatik. Misol uchun sotuv bo'lmayaptimi? Demak, yoki mahsulotda muammo, yoki marketingda muammo, yoki sotuvda muammo. Bu ham o'sha qism ham o'sha qismlar ham ulanib o'sha konveyerga qo'yilishi kerak bo'ladi. Va bu yerda bitta asosiy formula kelib chiqadi. Bizda KPI formulasi kelib chiqadi. Ya'ni KPI deganimiz Key Performance Indicators, ya'ni har bir ishchi, har bir xodim qilgan ishiga yarasha pul oladi. Ya'ni bu yerda asosiy formula KPI ning asosiy formulasi sifatli mahsulotni qancha vaqtda qilganiga nisbati. Agar u ko'proq vaqtda qanchadir sifatli mahsulot ishlab chiqarsa, uni maoshi kamayadi. Lekin qanchadir o'sha sifatli mahsulotni qancha tez qilsa, ya'ni kam vaqtda ishlab chiqarsa yoki kam vaqtda sotsa, kam vaqtda lead olib kelsa va hokazo, u vazifasiga ko'ra amalga oshiriladi. Shunga ko'ra uni ishini samaradorligi oshadi. Ya'ni u ko'proq maosh oladi, ko'proq ishga qiziqishi oshib boradi. Bu asosiy formulamiz edi. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, oddiygina xulosa qilishimiz mumkin. Ya'ni har bir bo'lim, har bir chiziq, har bir nuqta deymizmi, korxonadagi har bir qism raqamlashtirish kerak. Raqamlashtirilib, iloji boricha raqamlashtirilib, to'g'ri raqamlashtirilishi kerak. Shunchaki avtomatlashtirib tizim qo'ydim deyish noto'g'ri. Ya'ni aslida tizim boshqa, avtomatlashtirish boshqa narsa. Va tizim degani aynan mana shu standartni qo'yib olish kerak. Ya'ni birinchi standartlar qo'yiladi, kim nima ish qilinishi yozib chiqiladi va qaysi bo'limga kimlar, qanaqa odamlar kerak, balki sun'iy intellekt bilan qilarmiz degan xulosalar bo'lishi mumkin ba'zi bo'limlarda va hokazo. Mana shu narsalar birinchi ko'rib chiqilib, chuqur analiz qilinishi kerak. Xuddi hozirgidek har bir, masalan, izohlarda yozing, qaysi korxonani, masalan, qaysi ishlab chiqarishni yoki qaysi xizmat turini analiz qilishimni xohlasangiz, keyingi videolarda analiz qilib beraman. Mana bepulga mana sizga zo'r instrumentlar olsangiz bo'ladi. Xulosa shu, pastda subscribe degan tugma bor, qizil tugma, yoki o'zbekchasiga obuna bo'lish, ruschasiga podpisatsiya va hokazo. Shuni bosib obuna bo'ling, izohda fikringizni qoldiring va bu narsalar nima uchun aytilyapti? Sizga yoqsa like bosasiz, yoqmasa dislike bosasiz va bular orqali biz rivojlanamiz va kontentlarimizni ko'ramiz, qaysilari sizga ma'qul kelyapti, ma'qul kelmayapti, qaysilarini ko'proq qilishimiz kerak, qaysini kamroq qilishimiz kerak degan ma'noda qilinyapti. Barchaga omad tilagan holda keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr.